Alo, yaxshimisiz uka, tuzukmisiz? Yaxshi, rahmat, Xudoga shukur. Kim bu aka, tanimadim. Ha, bu qo'shnim, mahalladoshim qo'shnimga akfa qo'yib berib ketgan ekansizlar. Ha, kimnikiga? 500 dollarga, 500 dollarga Abbos degan qo'shnimnikiga. Qaysi Abbos? Ha, qora Abbos bor-u. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Nima bo'pti aka? Ha, shunga uka, mana biz ko'rib chiqdik-yu, 500 ming, 600 mingdan qo'yib beryapti, unimcha. 500 dollarga qo'yib yubordinglar. Aka, u akfa bilan ko'chadagi sotayotgan romlarni farqi bor aka. Eshiklarni balkondan qildik, derazasini Akfa Plus originaldan qildik aka, u bozorniki bilan ancha farq Hammasi qiladi. bir xil, hammasi bir xil. Yo'q, nima bir xil aka, bir xil emas. Plastikmi, boshqasimi, hammasi bir xil, ko'rdik. Aka, nima ish qilasiz? Menmi? Ha. Men mol qo'yib boqaman uka. Aka, mol bilan qo'ydi yemishi bitta, lekin nimaga ikki xil chichadi? Endi bilmayman aka unisini men. Ha, bo'qqa ahlingiz yetmagan, nima qilasiz aka akfaga aralashib? Ishingiz qilmaysizmi?